Ma'lum bo'lishicha, Amerika hukumati 3 oydan buyon Rossiyaning harbiy harakatlari to'g'risidagi istixborotni Xitoyga ham baharlab kelgan. Lekin Beijing hukumati Rossiyaga bo'lgan ta'sirini ishlatib, tajovuzni to'xtatish uchun o'ziga berilgan bu axborotni Moskva bilan o'rtoqlashgan. Amerika Tashqi ishlar ministri Antony Blinken davlat mudofaa ministrligiga Ukraina qurolli qismlariga $350 million harbiy yordam berishga huquq berganligini e'lon qildi. Yana bir tarafdan, 5 burchaklik binoning bayonotida Rossiyaning tajovuzchiligiga 150 mingdan ortiq askar o'rlashtirganligi va ularning yarmidan ko'proqining Ukrainaga kirganligi bayon qilindi. İgileniçe, Xitoy Xalq Ozodlik armiyasiga tava 8 urush aeroplani Tayvan tarafidan havo mudofaa farqlantirish rayoni deb e'lon qilgan rayoniga kirdi. Tayvan davlat mudofaa ministrligining rasmiy Twitter hisobida e'lon qilingan bayonotda aeroplanlarning radio tarafidan ogohlantirilganligi, uningdan keyin harbiy chorlash aeroplani va havo mudofaa sistemasi qo'llanilganligi bayon qilingan. Rossiyaning Ukrainaga qilgan hujumi sababidan texnika dunyosidan Rossiyaga qarshi embargo kelishga boshildi. Rossiyada Apple Pay va Google Pay mulozimati to'xtatildi. Facebook Rossiya davlat taratqullarining e'lon berishi va pul tepishini chekladi. YouTube bo'lsa bir qancha Rossiya kanalining sin mulozimatiga pul tepishni vaqtincha to'xtatdi. Buning ichida bugungi Rossiya qatorliq davlat qo'llagan axborot vositalari bor. Yana bir tarafdan Rossiyaning Moskva qatorliq nurg'un shaharlarida Twitter polish holga tushib qoldi. Xitoy Amerikaning boshqarilgan bomba qo'llovchi paraxotining Tayvan bo'g'ozidan o'tganligini aybladi. Xitoy Xalq Ozodlik armiyasi Sharqiy qism qo'mondonlik shtabining bayonotda mundaq dedi. Amerikaning Tayvanning mustaqilligini qo'llashga urinishi ikkiyuzlimchilik va behuda tirishchanlik. Yana bir tarafdan Amerika dengiz armiyasi 7-flotining bayonotchisi Nicholas Lingo bayonotida Orly Brook darajalik boshqarilgan bomba qo'llovchi paraxoti Tayvan bo'g'ozidagi xalqaro dengiz tavaligida doimlik yurish harakati elib bordi dedi. Finlandiyaning Shimoliy Atlantik Akti tashkilotiga a'zo bo'lishi uchun talab qilingan 50 ming imzoning to'planganligi va NATOga a'zo bo'lish qonun loyihasining parlamentga sunilganligi o'tirib qo'yildi. Finlandiya bosh ministri Sanna Marin Shimoliy Atlantik Akti tashkilotining Finlandiyaga a'zo bo'lishi to'g'risidagi munozaraning Ukrainadagi urush boshlangandan keyin o'zgarganligini e'lon qildi. Yevropaning tabiiy gaz bahosi 2 oyning oxirgi kunlarida Rossiyaning Ukrainaga tajovuz qilishi sababidan 50% dan ko'proq o'sishi bilan boshlandi. Bu jarayonda Xitoy ishg'oli ostidagi Sharqiy Turkistondan suyuqlantirilgan tabiiy gaz ishlab chiqarish va setishni oshirayotganligini e'lon qildi. Xitoyning 2022 yildagi nishoniga asosan Sharqiy Turkistonning xom neft mahsulot miqdorining 30 million tonnaga, tabiiy gaz ishlab chiqarishni taxminan 40 milliard kub metrga yetishi mo'ljallanmoqda ekan.